Salom. Men ketdim, chiqqandan keyin telefon qilsang olib ketaman. Tatliq. Vo, o'rtoq, ering namuncha серьезный. Qara xotin, men mana bunaqa qilishni o'rgandim. Ey, детский. Voy, jiddiyligi mayli, doim akkuratно kiyinib yuradi-ya. Dadasi yeching 6 kundan beri kiyib yuribsiz. Ha, man oppoqqina turibdi-ku, hali 3 kun kiysam bo'ladi. Mana bundan tepib boraman, xushbo'y bo'lib yuraman. Ering juda ishbilarmon, nima desang olib beradi. Dadangdan qarz olsak-chi? Adamdan 3 marta qarz oldik o'zi. Bo'lmasa dadang nomiga kredit olamiz. Nima mani adamga yopishib oldingiz? O'zingiz adangizdan olsak bo'lmaydimi? To'g'ri aytasan. Tog'angdan olamiz qarz. Eng qizig'i, biron marta so'kinganini eshitmaganman. Bo'pti, ovqatlanaylik, ishtahamni buzyapsizlar. Qayerga ketdingiz? Suv olib keldim senga. Ano dugonlar bilan ko'rishdingmi? Chuvalchang deysan-ku, chilliqurt. Ha, mayli. Yangi ana o'rgan qo'shiq. Ana u dugonalarimni uyga tashlab qo'yamizmi? Lokatsiya tashlab yuboringlar. Tard à la night, pour ça que je donne.